Häuseler nicht erlöschen. Tuyoqlarning dukur-dukuri va kovak poyalarga urilgan cho'l shamolining esishi. Ajdodlarimiz shunday ovozlar qurshovida yashashgan. Ularni eshitib turib, turli xil musiqiy asboblarni o'ylab topgan holda, keyin o'zlari shu ovozlarni yaratishni o'rganib olishgan. Bunday cholg'u asboblari ixcham, yengil va ko'chmanchilar hayoti uchun qulay bo'lgan. Bu buyuk ko'chmanchilar sivilizatsiyasi tomonidan yaratilgan musiqiy asboblari haqidagi loyiha. Abshiron yarim oroli, Ozarbayjon. Bu Gabuston tarixiy arxeologik qo'riqxona. Olimlarning fikriga ko'ra, bu yerda odam mezolit davrida paydo bo'lgan. 2000 yil oldin bu qoyalar orasida ibtidoiy odamlar ob-havo injiqliklaridan yashirinishni, olovni jilovlashni o'rgandi va quyoshga ibodat qildi. Gabuston toshlari Abshironning eng avvalgi sivilizatsiyasi hayoti, yashash tarzi va madaniyati haqida hikoya qiluvchi minglab tosh rasmlarni saqlab qoldi. Bu esa gavaldash, Ozarbayjon tilidan tarjima qilganda tosh childirma degan ma'noni anglatadi. Olimlar fikriga ko'ra, 6000 yil avval qadimgi odamlar chig'anoqli ohaktoshdan paydo bo'lgan qoya parchasini zarbli asbob sifatida ishlatgan. Gavaldash muayyan joylarda turli tovushlar chiqaradi. Hammasi ohaktosh tarkibidagi qobiqlarning zichligiga bog'liq. Ehtimol bu inson tomonidan o'zlashtirilgan dunyodagi ilk ideofonlardan biridir. Ming yilliklar o'tdi, asrlar o'zgardi. Keksa Kaspiy sohilida qadimiy sivilizatsiyalar paydo bo'ldi va yo'qoldi. Yangi madaniyatlar yuzaga keldi. Shunday qilib, ibtidoiy gavaldashning sodda tovushlaridan ming yillar o'tgach, saroylarda turli xil musiqa asboblari yangradi. Ozarbayjon kelib chiqishi asrlar qariga borib taqaladigan qadimgi va boy folklor an'analari mamlakati va ehtimol ularning ichida musiqiy an'analar ular bilan birga musiqiy asboblar ham eng muhim o'rinlarni egallaydi. Bugungi kunda ularning har biri eng qadimgi madaniyatlarning jonli yodgorligidir. Bu qadimiy musiqa asboblari ansambli taxminan chorak asr oldin tashkil etilgan va o'shandan beri Ozarbayjon davlat musiqiy madaniyat muzeyining ajralmas qismi hisoblanadi. Boshqacha aytganda, noyob muzeyda eksponatlar nafaqat ekspozitsiyada namoyish etiladi. Bu yerda har bir mehmon osori atiqalarni nafaqat ko'rishi, balki qadimiy asboblarning ajoyib ovozini eshitishi ham mumkin. Государственный музей музыкальной культуры Азербайджана был основан в 1967 году.
Ozarbayjon davlat musiqa madaniyati muzeyi 1967-yilda tashkil etilgan. Ammo bu mehmonlar uchun shu yildan eshiklar ochilganini anglatmaydi. Ko'p yillar davomida kolleksiyalar, musiqa asboblari, arxiv hujjatlari, fotosuratlar, bitiklar to'plandi. Ozarbayjonning noyob madaniyatini aks ettiruvchi hamma narsa. Lekin albatta, musiqa asboblari to'plami muzey kolleksiyasining marvaridi hisoblanadi. Ko'plab asboblarni tadqiqotchilar tarixni, folklorni qadimgi mualliflarning asarlarini chuqur o'rganib qayta tiklashdi. Professor Majnun Karimov musiqa madaniyatining rivojlanishiga va qadimiy asboblarni rekonstruksiya qilishga beqiyos hissa qo'shgan musiqachi va tadqiqotchi 12 yil davomida yo'qolgan o'nlab musiqa asboblarini qayta tiklashga muvaffaq bo'ldi. Shuning uchun uni musiqa Majnuni deb atashgan. Начиная с 1975 года Меджнун Керимов, азербайджанский исследователь, по образованию тарист, он задался целью вернуть эти инструменты и предпринял множество усилий по сбору всех данных. 1975-yildan boshlab mutaxassisligi bo'yicha artist bo'lgan Ozarbayjon tadqiqotchisi Majnun Karimov cholg'u asboblarini hayotga qaytarishni maqsad qilib qo'ydi. Ular haqida barcha ma'lumotlarni to'plash uchun ko'p kuch sarfladi. U kitob miniatyuralari, o'rta asrlarda Ozarbayjonga tashrif buyurgan sayohatchilarning xotiralari, o'rta asr risolalari, Safiyaddin Urmaviyning 13-chi asrga va Abdulqodir Maragiyning 14-15-chi asrga oid manbalarga murojaat qildi. Shuningdek, u mumtoz adabiyotga, she'riyatga, musiqa asboblari tilga olingan Ozarbayjonning buyuk shoirlarining ijodini ham chuqur o'rgandi. Muhammad Fuzuli nomidagi qo'lyozmalar instituti. Bu dargoh Ozarbayjon Milliy Fanlar Akademiyasi tizimidagi ilmiy markazlardan biri. Tadqiqot, arxiv va kutubxona faoliyati bilan shug'ullanadi. Institut kolleksiyasida 40 mingta hujjat, jumladan fors, Ozarbayjon, turk, o'zbek va arab tillaridagi 11 mingta qo'lyozma mavjud. Ushbu matnlarda o'rta asr tibbiyoti, astronomiya, matematika, she'riyat, falsafa, tarix va albatta musiqa haqida ma'lumotlar bor. Ən əski devirlərdən və o cümlədən də orta əsrlərdən musiqi yaxın və orta şərq xalqlarının həyatında çox mühüm rol oynamışdır. O cümlədən də Azərbaycan xalqının həyatında. Qadim zamanlardan beri Şərqdə musiqa mühüm rol oynagan. Bu Azərbaycan musiqası tarixiga ham tegishli. O'rta asrlardan boshlab u alohida fan hisoblangan. Safiyaddin Urmaviy, Abdulqodir Maragiy o'sha davrning buyuk olimlari edi. Safiyaddin Urmaviy 13-chi asrda yashagan. Bu bastakor, shoir va musiqa nazariyotchisidir. Azərbaycan musiqasining asosi bo'lgan tovush komplekslarini yagona tizim asosida tartibga keltirdi. Ushbu tizim yordamida u mukammal tablatura yaratdi. Abdulqodir Maragiy ham Urmaviy singari Ozarbayjonning musiqa madaniyatini nazariy o'rganishga ulkan hissasini qo'shgan. Abdulqodir Maravayda O'rta asr shoirlari musiqa haqida juda ko'p asarlar yozgan. Mumtoz Ozarbayjon adabiyotida qadimiy musiqa asboblarining tavsifi va ahamiyati yetarlicha keng tarqalgan. Bir çox masalalar, masalan, majlislar, digar masalalar aks olganda Misol uchun, o'rta asrlarda ansambl har doim muhim uchrashuvlar va yig'ilishlarda ishtirok etganini bilamiz. Shundan kelib chiqadiki, musiqa odamlarning hayotida muhim rol o'ynagan. Bu 12-chi asrda yashagan fors shoiri Nizomiy Ganjaviyning asarlarida tez-tez qayd etilgan. Institut arxivlarida saqlanayotgan qo'lyozmalar orasida musiqashunoslar uchun Xusraf va Shirin dostonining o'rta asr qo'lyozmasi alohida qiziqish uyg'otmoqda. Xusraf va Şirin poemasında və
Misol uchun, dostonda Xusrav saroyida jaranglagan barbet chalg'u asbobi tasvirlangan. Uni chalgan sozandaning ismi ham barbet bo'lgan. Tasvirlanishicha, barbet mohirlik bilan barbet chalgan va qo'shiqlar ijro etgan. Endi bu asbob Ozarbayjonda ishlatilmaydi, lekin uning bizda mavjud bo'lgan dostonda aytilgan. Musiqa aletlerine ney, dev, nay ve... Shuningdek, bu asarda ko'pincha boshqa musiqa asboblarining nomlari ham eslatib o'tilgan. Masalan, nay, daf, chang, ut kabilar. Ular Xusrav saroyida jaranglab turgan. Bundan tashqari, Shirin saroyida ham ijro etilgan. Shundan kelib chiqqan holda, ushbu musiqa vositalari juda keng hududlarga tarqalgan ekan, degan xulosaga kelish mumkin. Noyob adabiy yodgorlik tadqiqotchilarni nafaqat o'zidagi matn mazmuni bilan jalb qiladi. Nizomiy Ganjaviyning dostoni saxiylik bilan miniatyuralarda bezatilgan. Sharqona miniatyura tasviriy san'at tarixidagi eng buyuk hodisa, badiiy hunarmandchilikning bu yo'nalishi o'rta asrlarda sharqda paydo bo'lgan va asosan bezak vazifasini bajargan. Badiiy matnga qo'shimcha sifatida miniatyuralar mutolaani osonlashtirgan va hammaga tushunarli bo'lishini ta'minlagan. Asrlar o'tgach o'rta asr rassomlarining miniatyuralari yana bir muhim vazifani bajara boshladi. Bugungi kunda san'atning bu turi bir qator tarixchilar va etnograflar uchun ensiklopediyaga aylandi. Endi bu faqat rasm emas, miniatyuralar o'tgan davrlarning badiiy hujjatlari bo'lib, ular odamlarning madaniy va moddiy hayot tarzini aniq aks ettiradi. Ondan sonra söylediğim kimi Nizami Gəncəvinin digər poeması olan İskəndərnamə poemasında da güzel musiqi aletlerinden. Nizomiy Ganjaviyning yana bir dostoni İskandarnomada ham musiqa asboblar tilga olingan. Unda karnay bilan kuzatilgan harbiy yurishlar tasvirlangan. Ushbu flab chalinadigan musiqa asbobi Markaziy Osiyoda keng tarqalgan, ammo u ilgari Ozarbayjonda ham ishlatilgan va Nizomiy uni turkiy nay deb ataydi. U turkiy nayni İskandar hujum paytida ishlatganini va uning ovozi dushmanlarni qo'rqitganini yozadi. Tasavvur qiling, jang hali boshlanmagan, ammo karnayning tovushlarini eshitib, raqiblar qochib ketishadi. Va bu miniatyurada aniq ko'rsatilgan. Sinasidan qalbidan larza tushirdi. Ya'ni ham onun sesinden qo'rqdi. Shunday qilib, o'rta asr qo'lyozmalari va miniatyuralarini o'rganib, Majnun Karimov qadimiy asboblarni qayta yaratish uchun yetarlicha ma'lumot to'pladi. Chagani qadimgi Ozarbayjonning to'rt torli musiqa asbobi 19 asrning o'rtalariga qadar musiqa amaliyotda mavjud edi. Bu haqda Muhammad Fuzuli, Gatrana Tabrizi, Nasimi, Said Azim Shirvoniy asarlari va ayrim sayohatchilarning yozuvlarida ma'lumotlar saqlanib qolgan. Shunday qilib, fransuz yozuvchisi Katta Aleksandr Dyuma Kavkaz sayohati haqidagi xotiralarida Chaganining aniq ta'rifini berdi. Faqat Dyuma adashib, uni Chongori cholg'u asbobi degan. Я склонна думать от того, что после Азербайджана он поехал в Грузию. В Грузии есть инструмент чонгури, но он совершенно иначе выглядит, и на нем не играют смычком. Он
Men Ozarbayjondan keyin u Gruziyaga borgan deb o'ylayman va u yerda changuri bo'lgan, lekin u butunlay boshqacha ko'rinishda. Changurini kamonchi bilan chalishmaydi. U noto'g'ri atagan bo'lsa-da, chaganyeni to'g'ri tasvirladi. O'yin davomida violonchelldan farqli o'laroq asbob atrofida kamon harakat qilmaydi. Aksincha, kamon bir tekislikda turadi va asbob kamonchaga to'g'rilanadi. Shu tarzda chaganyening kamoncha bilan chalinishini aniq to'g'ri tasvirlaydi. Что совершенно точно, совершенно правильно передает то, как играют на чагане и, кстати, как играют на кеманче. Chemaqdagi bayadirkalar 19-chi asr. Rus rassomi knyaz Grigoriy Gagarin ishi. Rasmda saroy raqqosalari, ansambl musiqa asboblari va pastki o'ng burchakdagi chagane tasvirlangan. Bu aletin men hiç adını da eşitmemiştim, hiç məlumat. Men ilgari ushbu asbob haqida hech narsa bilmasdim. Hatto nomini eshitmagandim. Majin menga uni ko'rsatdi. Unoq shaklidagi asosga ega g'alati shaklli asbob edi. Asbobning tanasi va bo'ynini uzun metal moslama birlashtirib turadi. U korpusning pastki qismidan boshlanib, stirjin rolini o'ynaydi. Nimasi bilandir violonchelni eslatadi. Munis Sherifov qadimgi asboblar ansambli rahbari. Bugungi kunda u chagane chaluvchi dunyodagi birinchi va yagona ijrochi. O'tgan asr oxirida Majnun Karimov unga qayta tiklangan chaganeni sinab ko'rishni taklif qildi. Majnun hoza dedi ki, bas bu alata bax. Men hiç onun köküne de bakmadım. Yani nastroyuna bakmadım ki bu nedir. Majnun menga taklif qildi. Chunki konservatoriyada men kamoncha bilan chalinadigan asbob sinfida o'qidim. Bu ham ajoyib cholg'u. Men chaganyani qo'llarimga olib, uni sozlamasdan kamonchani simlari ustidan yurgizdim va shu nuqtada mening yuragimga nimadir sanchildi. Tovushi shunchalik chuqur va chiroyli ediki, men to'xtadim, biroz sozladim va davom etdim. O'sha birinchi oqshomda chaganyada deyarli 1 soat davomida to'xtovsiz chaldim. Keyin boshimni ko'tardim va Majnunning ko'zlaridan yosh oqayotganini ko'rdim. U menga shunday dedi: "Qodir Tangri, menga bu asbobni siz uchun qayta yaratishga ruxsat berganiga o'xshaydi. Siz esa ushbu asbobni chalish uchun yuborgan. Keyin bilsam, usta mendan avval boshqa sozandalarga ham chaganeni bergan. Ular qo'lida asbob tovushi tiniq chiqmagan ekan." Bugungi kunda chagane o'zining chuqur tovushi bilan qadimiy musiqa asboblari ansamblini bezab turibdi. Deyarli 20 yil davomida professor Majnun Karimov boshqa asboblarni ham qayta yaratdi. Ularning har biri muhim rol o'ynaydi va Ozarbayjon cholg'u asboblari majmuasining marvaridi hisoblanadi. Torli musiqa asbobi, uning tanasi butun yog'ochni o'yish usuli bilan amalga oshiriladi. Boshining 3dan 2 qismiga teri tortiladi. Qolgan qismi esa nafis yog'och qoplama. Ushbu asbobning qisqa chiziqsiz dastasi bor. Majnun Karimov gopuzni boshqa Ozarbayjon torli asboblari orasidagi eng qadimisi deb atadi. Olim uning kelib chiqishi vaqti tarixdan avvalgi davrga to'g'ri kelishini ta'kidlagan va bu to'g'ri, chunki Yunon tarixchilari yozuvlariga ko'ra, miloddan avvalgi 5-asrda skiflarda shunday cholg'u asboblarining prototiplari mavjud edi. Shu bilan birga gopuz ko'pincha qadimgi turkiy asbob deb ataladi. Misol uchun 2000 yillik tarixga ega bo'lgan qozoq sherteri Ozarbayjon gopuziga juda o'xshaydi. U odatda butun yog'ochdan yasalib, bosh qismiga teri yopishtiriladi. Asbob ham qisqa bo'yinga ega va uning dastlabki namunalarida chiziq bo'lmagan. Shuni ta'kidlash kerakki, gopuz umumiy turk adabiy yodgorligi bo'lgan Qo'rqut ota kitobida qayd etilgan. Agar dostonning sharqiy nusxasida Qo'rqut ota chertib chalinadigan gopuzni chalgan bo'lsa, uning qozoq nusxasida Qo'rqut ota kamoncha bilan chalinadigan qobiz asbobining yaratuvchisi hisoblanadi.
qondosh madaniyatlarda bir xil nomning ikki butunlay turlicha asbobga tegishli bo'lgan birinchi holat emas. Buning yana bir yorqin misoli Ozarbayjoncha chang. Bu yerda arfa simon ko'p simli, boshqa turkiy xalq o'zbeklarda chang, timbal kabi ko'p simli, ammo zarbli asbob. Asr shoirlarining ta'riflariga ko'ra, Ozarbayjon changi faqat ayollar chaladigan musiqiy asbob edi. Uning jilvalanadigan tovushlari saroylarni bezab turar va uni faqat xonlar tinglashga loyiq edi. Biroq vaqt o'tishi bilan olovlar mamlakatining sobiq ulug'vorligining yo'q bo'lib ketishi bois chang ham mashhurligini yo'qotdi. Asrlar o'tgach, Majnun Karimov uni ham qayta tikladi. Qayta tiklash jarayonida usta yana o'rta asr mumtozlariga va sharq miniatyuralariga murojaat qildi. Shunday qilib, 12-asrda yashagan shoir Xagani Shirvoniy o'zining asarlaridan birida changni quyidagicha tasvirlaydi. Changning boshi yalang'och, yelkalariga sochlari yoyilgan, lekin belini peshmand bilan o'ragan va u tizzalarini yopgan. Ushbu ta'rifga muvofiq u yoy shaklidagi asbob degan xulosaga kelish mumkin. Baliq terisi korpusning ochiq yuza qismiga tortiladi. Bu rezonator sifatida xizmat qiladi. Qayta tiklangan changda 30 qatorli paylardan ishlangan yoki ipaktorlar mavjud. Bu asbob haqida o'z asarlarida Nizomiy ham bir necha marta yozgan. Например, Лейли и Меджнун. Поэма третья из его цикла пяти поэм, которые называются «Хамсе», центральная поэма. Вот там, например, Лейли играла на чанге. Например, в «Семи красавицах» Фитне. Фитне развлекала... Misol uchun, uning Xamsa deb ataluvchi dostonlar jamlamasidagi 3-chi dostoni Layli va Majnunda. Markaziy dostonda masalan Layli chang chaladi. 7 go'zalda Fitner ov paytida Bahrom Go'rni musiqa chalib ko'nglini olishga harakat qiladi. Nizomiy uning 2 marta chang va 3 marta ut chalganini ta'kidlab o'tadi. Lekin miniatyurachilar negadir uni faqat chang chalayotgan holatda, ya'ni ot ustida ov qilayotgan Bahrom Go'r vaqtini chaq qilishga xizmat qilayotgan holatda tasvir Она сопровождала шаха Бахрамгура во время охоты, развлекая его игрой на чанге. Kunda 15 kishidan iborat qadimiy musiqa asboblari ansamblini haqiqiy jonli tovushlar muzeyi deb atash mumkin. Qadimgi asboblarning barcha nusxalari Majnun Karimov tomonidan mashaqqat bilan tiklandi. Ustozning izdoshlari bugungi kunda ham qadimiy musiqa madaniyatini qayta tiklash bo'yicha ishlarni davom ettirmoqdalar. Jumladan, Ozarbayjon Milliy konservatoriyasi qoshida qadimiy musiqa asboblarini qayta tiklash va takomillashtirish ilmiy tadqiqot laboratoriyasi faoliyat ko'rsatmoqda. Mən düşünürəm ki, laboratoriya rəhbəri olaraq düşünürəm ki, bu sahə çox önəmlidir. Ulularımız Majnun Karimov 11 ta asbobni qayta tiklashga muvaffaq bo'ldi. Biz u boshlagan ishni davom ettirmoqdamiz va bugungi kunda laboratoriya yana 20 ta qadimiy asbobni qayta tikladi. Biz ham kelajak avlodlari ham ota-bobolarimiz qanday asbob uskunada chalishganini, ular qanday ko'rinishda, qanday diapazonda bo'lganini bilishimiz kerak va bu borada jamoamiz juda katta ish qilmoqda. Bundan tashqari bizning maqsadimiz ham milliy asboblarni takomillashtirishdir. Ular orkestrlarda ovoz berishlari, ayni paytda jahon mumtoz musiqa asarlarini ijro etishlari mumkin. Demakli Shunday qilib, laboratoriya olimlari va ustalari changni takomillashtirdi. Yangi versiyada bu qadimiy asbob murakkab asarlarni yaxshi ijro etishi mumkinligiga mutaxassislar ishonadi. Birinchi, burada hatto biz buni demakli
3 oktava yarıma qədər səs diapazonu. Birinciden, biz çəng diapazonunu 3,5 oktavaya oşırdık. Nəticədə simlər sonu artdı. Asbobnin yoy şəklədəki korpusu da bunda yük deformasiya keltirib çıxarışı mümkün. Şunun üçün biz korpusda vertikal tutquş bilan küçəydirdik. Bundan təşqəri, yəngi çəngdə rezonator sifatda nafaqat asos, bəlki yoy şəklədəki qısım ham xizmət qıladı. Nəticədə çəngnin ovazı balandıraq boldu. Ozarbayjon olimlari Ozarbayjonning o'rta asrlardagi musiqiy amaliyotida 60 dan ortiq turli musiqiy asboblar mavjud bo'lganini aniqlashdi. Bugungi kunda ularning faqat yarmi amalda qo'llanadi. Bu shuni anglatadiki, olimlar musiqachilar va ustalarni qadimgi Ozarbayjon asboblarini o'rganish bo'yicha yangi qiziqarli tadqiqotlar kutmoqda.